Assalomu alaykum do'stlar aka. Salomatmisiz? 13-14 noyabr kunlari Yulduz Usmonova Rossiya Federatsiyasida konsert dasturini taqdim qilar ekan. Bizlar bu sizni bu suhbatga chorlashimizdan asosiy maqsad ijtimoiy tarmoqlarda Yulduz Usmonovaning Rossiyadagi konsert dasturining bilet narxlari juda ham qimmat degan e'tirozlar bo'ldi. O'sha e'tirozlarga oydinlik kiritsangiz, mana konsertning direktori sifatida. Avvalambor shu narsani ta'kidlab o'tishim kerakki, bu albatta bu konsertlar bu katta tadbir hisoblanadi. Bu tadbir tashkilotchilari o'zini xarajatdan ko'proq kelib chiqadi. Shu bu nima bo'ladi? Jiddiy tadbir bo'lgani uchun albatta bunga jiddiy yondashilinadi. Endi to'g'ri ijtimoiy tarmoqlarda bilet narxi qimmat deb aytishayotgan bo'lishi mumkin. Lekin bitta narsani hisobga olish kerak. San'atkorni reytingi bor. Reyting qanchalik yuqori bo'lsa, shunchalik bilet, o'sha chiptalar shunga qarab bo'ladi. Chunki u yaxshi san'at, yuqori darajadagi san'at hech qachon arzon turmaydi. Bu narsani muxlislar his qilish kerak bu narsani. Shu munosabat bilan endi bizlar to'g'ri bizlar Moskvada o'sha konsert tashkilotchilari bilan bog'lanib gaplashib turibmiz. Ular aytishyapti, endi tarmoqlarda 10 ming rubl, 12 ming rubl mana shunaqa nima qilib ma'lumot berishyapti. Avvaholanki tadbir tashkilotchilari to'g'ri bunaqa narx bor, sanoqli joylar, VIP joylar. Atak ular aytishyaptiki, eng qimmat biletimiz 6 ming rubl. Eng qimmati 6 ming rubl sotyapmiz. Qolgan joylar mana internetdan ham ko'rsa bo'ladi. Biz buni kuzatib boryapmiz albatta. Endi nima desa bo'ladi? Xohlasa o'sha hozir eng qimmati 6 ming bo'lsa, eng arzoni o'rta qatorda qanaqa narxda? 4 ming rubl, 3 ming rubl, 2 ming rublga ham bor. Men kuzatib boryapman bu narsani. Endi yana bir marta ta'kidlayman, narx-navo bozor iqtisodiyoti bu albatta o'sha xarajatlardan kelib chiqadi. Keyin eng bitta yuqori nimalardan bittasi bu san'atkorni o'sha reytingi. Bu endi Yulduz Usmonova O'zbekiston xalq artisti. Bu endi muxlislari, o'zini muxlislari nimalari bor? Menimcha u narxlar juda ham hozir bilet qanaqa bo'ladi Rossiyada? Hozirgi oxirgi ma'lumotlarga qaraganda o'sha Krokus City 13 noyabrda bo'lib o'tadi. Hozir 70%, 80% biletlar, chiptalar sotilgan. Sotilib bo'lgan uje. Shu men gaplashib turibman nimalar bilan, tashkilotchilar bilan shunaqa ma'lumot berishyapti. Demak 13 noyabrda Moskvada bo'ladi, 14 noyabrda Sankt-Peterburg shahrida bo'ladi. Biletlar unaqacha qimmat emas, hamyon bor, nima qilib. Biz ham endi juda ham qimmat bo'lishini xohlamaymiz, lekin o'sha yana bir marta ta'kidlab o'taman, konsert tashkilotchilari, o'sha tadbirni o'tkazadigan tashkilotchilar shunaqa narxni qo'yishgan, o'zligini xarajatligidan kelib chiqadi. Yana Yulduz Usmonova 2019 yoki 2020 yilda qayerlarda konsert dasturini taqdim qiladi chet elda? Endi mana shu noyabr oyida Amerika Qo'shma Shtatlariga gastrollari bor, keyin Qozog'iston Respublikasiga, shu Rossiya Federatsiyasiga konsertlar juda ham ko'p, Qirg'izistonga borish rejalashtirilyapti. Noyabr dekabr oylarida juda ham gastrollar ko'p. Asosan shu Rossiya Federatsiyasi, keyin Amerika Qo'shma Shtatlariga boradi. Bu yil, keyingi yil 20 yilda xudo xolisa hozirgi eng katta tadbirimiz va albatta bahorda 10 martdan 25 martgacha bo'lib o'tadigan yangi konsert dasturlari. Mana hozir o'sha konsertga birinchi qadamlardan bittasi mana shu kassamizni oldingi yildan boshqacharoq qilib ta'mirladi u, ta'mirlab. Mana bugun o'shanga ham hozir e'tiborimizni qaratmoqchi edik. Bu qanaqadir sizlarga topshiriq bo'ldimi, ta'mirla degan yoki o'zlaringizdan qanaqadir bir tashabbus chiqdimi? Yo'q, yo'q. Biz bu narsaga mana bizani bosh prodyuserimiz Mansur Agaliyev bu tadbirlarga juda ham mas'ul yondashadi. Juda ham
jiddiy xaridi. Har yili biz bu yerda dizayn qilamiz. Endi bu yil shu haytek usulida bir ta'mirlashni reja qildi, ta'mirlab nima qildi u. Kelajakda, misol uchun, konsert o'tgandan keyin bemalol boshqa san'atkorlar, misol uchun, boshqa tashkilotchilar shu nimadan foydalanishsa bo'ladi, kassadan bemalol foydalanishsa bo'ladi. Bunga biz hech qanaqa bir qanaqadir ijara shartnoma yo'q, bir nima, nima qilmaymiz bu. Xalqaro do'stlik saroyini kassasi hisoblanadi. O'zlaridan tashabbus chiqib ta'mirladingiz. O'zimizdan tashabbus chiqib, o'zimiz xarajat qilib hammasini nima qildik. Endi qancha mablag' ketdi sir bo'lmasa. Endi buni hozir to'g'risi men aytib o'ta olmayman. Endi hozir xuddi biz shuncha xarajat qildik deb degandek bo'lib qoladi. Endi mayli qancha xarajat bo'lsa ham bu muxlislar uchun qulaylik yaratish uchun, bu muxlislar qulaylik yaratish uchun qilindi bu narsa. Shu muxlislar kelib bemalol mana shu jihozlarni nimalarni olib bu yerda mana suratlarda rasmlarga tushib nima qilishlik uchun bizni qulaylikda yaratdi. Shu unaqa bu yerda misol uchun uncha xarajat qildi degan narsa yo'q. Endi bahorda bo'lib o'tadigan konsert haqida gaplashsak, konsert dasturi qaysi kunlarda bo'lib o'tadi va menimcha biletlar sotuvga chiqqan, biletlar narx-navosi qanaqa? Hozir konsertimizni hali ta'kidlab o'tganimdek 10-martdan 25-martgacha shu Xalqaro do'stlik saroyida bo'lib o'tadi. Yangi dastur bu yil yilgi programmamiz, shu dasturimiz juda boshqacha bo'ladi. Hozir mana repetitsiya ishlari ketyapti. Har kuni soat 4 soatdan kamida repetitsiya qilyaptilar. Hozir ancha qo'shiqlar ham tayyor bo'lgan. Biletlar narxiga kelsa, biz oldingi yildagi narxlarni shunday qoldirdi, hech qanaqa o'zgarish qilmadi. Demak, necha kundan necha kungacha? Balkonlar 25 ming, 30 ming, shu o'rta qatorlar 40 ming, 60 ming, 80 ming, 100 ming. Endi eng qimmat biletimiz to'g'ri bir 300 ming, 350 ming atrofida. Ular ham naqacha ko'p miqdori tashkil qilmaydi. Endi oldi qatorlar o'zingiz bilasiz. Endi biz buni sal nima qilganimiz qo'lga chiqib ketmasligi uchun. Keyin mana vohlik ochdi, mana 2 kun bo'ldi ochganimizga. Vohlik ochishimizdan maqsad shu muxlislar bemalol kelib, hali tirband bo'lmasdan, shoshmasdan olsin degan maqsadda nima qildi. Lekin yana bir marta yana bir narsani ta'kidlab o'tishim kerak shu muxlislarga. O'zbeklarda bir shunaqa nima borki, bir qanaqa tadbir bo'lsa, taqab kelishadi. Uyda ham bir tadbir qilsa, o'sha kuni bozor qilishadi, boshqa qilishadi. Men shuni ta'kidlab o'tmoqchi edimki, mana hozir ochib qo'ydi kassani. Biletlar bemalol kelib olsin. Ertaga misol uchun tugab qolsa, shu konsertga yaqin e'tirozlar bo'ladi. Shunaqa e'tirozlar bo'lmasligi uchun mana bemalol kelib olishligi mumkin. Shu maqsadda biz vaqtliroq kassani ochib nima qilib qo'ydik. Tayyorgarlik jarayonlari boshlangan bo'lsa konsertga. Tayyorgarlik jarayonlari boshlangan. Mana hali ta'kidlab o'tganimdek, repetitsiya, yangi qo'shiqlar, ijodiy nima ketyapti. Jarayon, ijodiy jarayon juda ketyapti. Bu yerda texnikiy tarafi reklama joylashtirish, televideniyada ommaviy axborot nimalarda. Bularni ham hozir biz ishlab chiqyapmiz. Dekabr oyidan, xudo xolisi, mana shu noyabr, dekabr oylaridan albatta biz hozir buni joylashtiramiz. Hamma media nimalarga joylashtiramiz, xudo xolisi. Tushunarli. Sizga kattakon rahmat. Ilohim konsert dasturlari juda ham muvaffaqiyatli o'tsin. Chet ellarda ham izlaringiz yorug' bo'lsin. Salomat bo'ling, rahmat. Sizga ham ishingizga rivoj. Rahmat.